bu mashinani kapotini tagida 5 litrli motor turibdi. Taxminan 1.5 yil mobaynida tayyorlaganmiz. Sababi AMG tablo 320 km/h tezligi. Bakovoy, oldi farali, oblisovka, hammasi o'zi restalling mashinaniki. Ishlaydi. O'rtani bossam o'tib bo'ladi. Hop, pnevmasi bor. Pnevmasini ko'tarib tursa bo'ladi va sport rejimda. Yon va orqa qismlari hammasi bir-biriga zid bilan ulangan. Assalomu alaykum, bizlarni doimiy kuzatib boradigan Tuning House Instagramdagi podpischilarga va YouTube kanaldagi obunachilarga. Biz hozir bugun sizlar bilan shu turgan 211 haqida, YESHKI 211 mashinamiz haqida tanishib o'tmoqchimiz. Bu mashinamiz O'zbekiston bo'yicha bitta desa ham bo'ladi. Ne to'liq O'zbekiston, nafaqat O'zbekiston, Yevrosiyo bo'yicha hozir kunda bitta bo'lib turibdi. Bunaqa 211 yo'q deb 100% ayta olamiz. Xo'p, biz bu YESHKI bilan tanishishdan maqsad buni motorlari va biz o'zimiz qilib o'tgan ishlarimizni saloni, unga qo'yilgan narsalar, sideniya, bar, konsol va oldi orqa obveslar almashganligi haqida ma'lumot bermoqchimiz. Xo'p, bu mashinaning kapotini tagida 5 litrli motor turibdi. 5 litrli motor, pnevmasi bor, ya'ni mashina o'zi avtomatim ko'tariladi, tushadi. Xo'p, keyin mashina bilan yaqindan tanishadigan bo'lsa, apornilarga e'tibor beramiz. Apornilari alishgan. 6-3 qo'yilgan, rostiga ism AMG ning apornisi qo'yilgan. Xo'p, bamperiga obvesiga keladigan bo'lsa, oldi 213 YESHKIdan AMG modelidan olingan bamper yasab, yana boshqadan qolipdan chiqarilgan. 211 uchun tayyorlangan. Bu obves oldi, yon va orqa qismlari hammasi bir-biriga did bilan ulangan. Orqasiga keladigan bo'lsa, orqa bamperimizni, mana sensorlar hammasi o'zini o'rnida qolgan, jabra ochilgan va Brabusda chiqadigan Chrome Irvingning qora Black Pianoda glushitil nasadkalari qo'yilgan. Xo'p, orqada o'zgarishlar juda sezilarli darajada katta. Orqasidan qarasa, boshqa mashinaga ham o'xshab qolgan. Xo'p, orqa apornik diskasiga keladigan bo'lsa, bu ham 6-3 tornik sistemasi, katta motor bo'lganini hisobiga, mana bunaqa teshik-teshikli o'z 6-3lar mana shunaqa bo'ladi. Ne katta motor bo'lganini hisobiga shunaqa qo'yilgan. Xo'p, yoniga 3D naklayka qilingan, i parok 222 lani parokidan qo'yilgan. Xo'p, bakovoy, oldi farali, oblisovka, hammasi o'zi restalling mashinaniki. O'zi bu mashinani o'zi ham restalling bo'lgan. Salon keladigan bo'lsa, salonni biz bu mashinani xo'p, taxminan 1.5 yil mobaynida tayyorlaganmiz. Sababi egasi shuni xohlagan. Birinchi, misol uchun obshivkalar qo'yilgan, keyin sideniyalar qo'yilgan, keyin bar yasalgan, keyin akoprintlari qilingan. Ya'ni etap-metap bo'lgan hammasi. Birinchi obshivkalar, obshivkani yasashi o'ziga deyarli 2 oyga yaqin vaqt ketgan. Nimagaki mana eshik yopilganda mana hozir narayonni ko'rsatdim mana. Yopilganda, ya'ni mana tarp etgani o'zini iziga kelish uchun bu narsalarning hammasini podiumdan yasab ishlash kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda bir xilligiga e'tibor beradigan bo'lsa, o'rtasini alkantara qilganmiz, sababi bunga 213 o'rta alkantarali sideniya qo'yilgan. Choklari ham seri chokdi. Bu yo'llarni ham hammasini seri chokdi qilganmiz. Ekki ko'ji. Xo'p, qora Black Pan Acoprint, sideniya pamet. Xo'p, abagrev, Burmester audio sistema i включателлар hammasi o'zining o'rnida ishlaydi.
sarı patsvetka, o'zi mana shu desa o'zi chiqadigan. Bagajlashtirgan knopkalari hammasi o'zini joyini topgan. Kamonkalarning o'rniga keladigan bo'lsa 211 rapshkasida xuddi shu joyi bo'ladi. Mana shu joyi bu yerda ulab tashlasa qo'rqmayman. Xo'p. Salonga keladigan bo'lsa yana sideniyasi buni hozirgi hamma mashinalarga qo'yib yuborayotgan 213 sideniyasi gentrilarga ham qo'yib beramiz. Ya'ni bizni iqlimda issiq suvda alkantari ya'ni ko'chaga o'xshab yozda qayno, qishda muzdek bo'lib belni ortib qo'ymaydi. Ko'pincha o'rtasi alkantarali sideniyalarni odamlar xush ko'rib qo'yishadi. Xo'p, tablolari keladigan bo'lsa, AMG tablo 320 km/h tezligi tablolari ham alishgan. Xo'p, kelgan rul o'zi qolgan. Rul o'zini qolishining sababi egasi ko'jinli bo'lishini xohlagan. Endi ko'p sport mashinalarda akoprint bo'lmaydi tepapasi, sababi qo'l sirg'anib ketmasligi, o'zi ko'ji spetsialni ko'ja qoldirgan. Xo'p, yana qo'yib bergan narsalarimizda Android monitor qo'yilgan. Xo'p, konsol 205 qo'yilgan, apshifkaga tushirilgan. Xo'p, bu yerda hozir mana ishlash funksiyalari, monitorlari baland-past bo'lib, hammasi o'zini o'rnida ishlaydi. O'rtani bossa mute bo'ladi. Xo'p, pnevmasi bor. Pnevmasini ko'tarib tushirsa bo'ladi va sport rejimiga o'tkazsa bo'ladi. Xullas, hamma maksimalni komplektatsiyada bu mashina hamma funksiyalari maksimalni ishlatishga harakat qilingan. Xo'p, patologiya keladigan bo'lsa, bu panorama emas. Ko'p sport mashinalarda panorama chiqmaydi. Xo'p, endi bu mashinani bitta ovozini eshitib ko'ramiz. Ovozini eshitib ko'ramiz. Ovoz vihlipi o'ziniki, hech qanaqa boshqa qo'shimcha narsalar qo'yilmagan. Menimcha uyini yetolmaymiz. Bunaqa 211 O'rta Osiyo bo'yicha bitta xudo xolisi. Avtomat ko'rishingiz mumkin. Orqa eshiklarni ko'rishingiz mumkin. Orqa eshiklar ham o'sha dazmana zazurlarga e'tibor beradigan bo'lsa, zazurlar hammasi o'zini o'rnida tushgan. Orqa sideniy o'rindiqlari ham hech qanaqa kichkina bo'lib qolmagan, o'zini o'rnida. Qanday odamga ham qulayliklar zo'r. Xullas, mashina olsangizlar, bunaqa mashina menimcha hammaning orzusi Mercedes, o'zi Mercedes ishqibozlari uchun va 211 haydaydiganlarga ham menimcha bu 211 orzu bo'lsa kerak. Bagajlar shart qilinmagan, hamma zavodsku. Egasi skromniroq bo'lishini xohlagan. Lekin salonga keladigan bo'lsa, salon yaxshi bilan qilingan. Alkantara ham oddiy o'zimizdan alkantaradan ishlatilmagan. Toza italyanski alkantara Rossiyadan olib keltirganmiz. Ekri ko'jalarini ham hammasini Rossiyadan olib keltirib qilingan. Agar kimda 211 bo'lsa, ne to'liq 211, faqat 211. Lacetti, Gentra, Nexa 3 o'zimizani devolami yoki boshqa ina markalarimi bo'lsa, hammasini baholasi shu holatga keltirib beramiz. Ya'ni salonni sidenalarni o'zgartirib, de mana oldi bamperni o'zimizdan olib kelyapsan. Chempion tuning ham aloqada, o'zi ko'pchilik ham biladi. Bamperlarni faqat shu odamlar yasaydi. Bizani kuzatib borishda davom etinglar, baholasi bundan ham zo'r videolar, bundan ham qiziqarli videolar olishga harakat qilamiz sizlar uchun. Telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Instagram, Facebook va qolgan
nimalarda ham, internet tarmoqlarida ham bizni kuzatishda davom etdingiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Mening ismim Dilshod. Xudo xolisa, bundan ham yaxshi, bundan ham zo'r sifatli videolar olishga harakat qilamiz. Hammasi sizlar uchun, avtomobil ishqibozlari uchun. Salomat bo'linglar.